Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Assalomu alaykum, xalq mehri YouTube obunachilari. Bugun tabrik loyihamizning yangi qismini boshladik do'stlar. Bugun Moskvadan Sapargulapani bolalari, qizlari nomidan tabriklab boramiz. Bugun bilan hozir Madina Mubina shirinliklar do'koni va mini marketga keldik. Shu yerda ajoyib qilib tortlarga zakaz berdik. Agar siz ham xohlasangiz, pastdagi raqamlarga telefon qilasiz va zakazni berib yuborasiz. Do'stlar, hozir ko'ramiz, biz birgalikda hammasini, tortlari, gullari hammasini ajoyib qilib olib borib, topshirib kelamiz do'stlar. Rossiyadan o'g'illari, qizlari nomidan va oqsoqlari nomidan tabriklaymiz. Ketdik. Xalq mehri YouTube obunachilari, 3-chi tur show o'yinimizga startni berdik. Glavni sovg'alarimiz, mega sovg'amiz Cobalt avtomashinasi do'stlar, birinchisi. Va ikkinchisi do'stlar, Spark avtomashinasi va yana Spark. Spark, Spark va yana Spark, 5 ta Spark, bitta Cobalt bo'ldi. Sanimiz do'stlar, yana dalish ketamiz. Matiz, Matiz va yana Matiz, Matiz, Matiz. Matiz, Matiz, Matiz do'stlar. 14 ta avtomashina, Spark, Matiz va Cobalt. 5 ta Spark, 1 ta Cobalt va 8 ta Matiz bo'ladi do'stlar. Undan tashqari 5 ta oltin uzuk, ayollarimizga 5 ta kumush zanjir, erkaklarimizga 5 ta kumush uzuk, ayollarimizga va 5 ta pichoq nobor. 5 ta elektrochoynak. 5 ta fen soch uchun ayollarimizniki do'stlar va 5 ta parfyum nabor ayollarimizniki, 5 ta parfyum nabor erkaklarimizniki do'stlar va undan tashqari 10 ta ko'rpa yostiq, ya'ni nabor 1.5 millionlik va 100 ta 800 rubllik konvert, ya'ni 120 ming so'mlik sovg'alarimiz bilan tanishdinglar. 800 rubl Rossiya uchun, O'zbekiston uchun esa 120 ming so'm. Rossiyadagilar Sberbank kartamizga o'tkazadi pulni va chekda admin nomerimizga tashlaydilar. O'zbekistondagilar Humo kartamizga pul o'tkazadi, adminga chegini tashlaydi va 10 daqiqadan keyin siz biletlaringizga ega bo'lasiz do'stlar. Xalq mehri kanalida ishtirok qiling. Bomba o'yinlarimiz bo'ladi do'stlar. Xudo xolasa 67 yosh tug'ilgan kuni bilan hozir tabriklab kelamiz. Birgalikda kuzatamiz do'stlar Xalq mehri kanalini, uzoqlashmanglar. Madina Mubina shirinliklar do'koniga ham respektlar qilib qo'yamiz do'stlar. Ko'ring. Aziz obunachilar, keyingi manzilimiz bo'ldi. Beruniy gullar do'konidan keldik do'stlar. Bugungi tabrik loyihamizda xudo xolasa Sapargulapani Beruniy gullaridan shu bolalari, qizlarining nomidan gullar olamiz, ajoyib qildi. Xalq mehri kanalini kuzatishda davom eting. Ketdik. Aziz obunachilar, mana shu Beruniy gullarni kelasiz, zakazlaringizni telefon qilsa, pastdagi raqamlarni qoldiramiz. Ko'rasiz, zakazlarni berib to'y, tabrik, nimaiki xohlasangiz, ayollaringizga, qizlaringizga, onalaringizga, dadalaringizga shu yerda jo'y atirgullarni olasiz do'stlar. Jannatim onam deb oldindan buyurtma berib yozilgan gullarimizni oldik. Xudo xolasa hozir Sapargul opamizga yetkazib beramiz. Xalq mehri kanalini uzoqlashmanglar. Keyingi manzilimiz Sapargul opaning axtiga bor ekan. Shuga bitta mashina olamiz. Uni ham suyunib qilamiz, davo boramiz. Ketdik do'stlar. Ey
Əziz abunaçılar, bizlər közləngən mənzilgə yetib gəldik. Sapar Qulapanı hazır təbrikləyimiz. Balları, qızları, axtıqlar, nevərə, kivərə, ivərə, bərçəsinin namına, ağayın tuvaların namına təbrikləb. Mənə Rusiyadan kirlilə ballar, bərisi ivərdi, tortunilər, soğalarını və şəxsən Ergəçdin oğlu, sınıbdaşım Ergəçdin oğlu Eldar Bekkə soğası mənə. Ona bugün tulğan günükən bir okuna yek qoyanda otatırmış dostlar. Bizlərdən uzaqlaşma. Kaldırıp etsen kremsiz olsa, hani yürümezsen. Git. Hani, başla. Esselamu aleyküm, esselamu aleyküm. Yaşşı mısın Sapırapı? Yaşşı isimle tebrikliyimiz. Ballarınızın namından, Moskova'da yürgen ballarınız, kızlarınız, kirlilerin namından şu tortlarda kabul etesiz. Ya halsiz neyin barlı gengiz unuttum. Yıllarım gazarlı gengiz unuttum. Korkma. Tebrikimiz, tebrikimiz. Hadi bir şemde ölçü verin. Tebrikimiz, kalkalım, kalkalım, patates getirelim. Vallahi tebrikimiz. Ganimetim amanetim anacan. Lekin sizga bir shirizuz ayta olmadim. Shamollarga sovurdim yuzlarni. Lekin sizga bir shirizuz ayta olmadim. G'animatim omonatim onajon. G'animatim omonatim onajon. G'animatim omonatim onajon. G'animatim omonatim onajon. Ganimetim, amanetim, anacan. Benim aziz kulum var, gözümün nuru alemdir. Süyengenimdir kumarım, gözümün nuru alemdir. Benim aziz ümit var, gözümün nuru alemdir. Süyengenimdir kumarım, gözümün nuru alemdir. Menge altın zer gerekmez. Menge dünyalar kirekmez. Baktımge onem bu sebez. Kızımın nuru onemdir. Menge altın zer gerekmez. Menge dünyalar kirekmez. Baktımge onem bu sebez. Kızımın nuru onemdir. Halvetim başım top. Sabretli dese köngül erdal. Bye.
yaxshi ko'rar edim muhabbat. Bale bale bale. Seni yaxshi ko'rar edim muhabbat. Bizni o'n so'rasa bir turada ya. Şanlı varsa kalay,
Har bir istagimning chorasin topgan, menga tosh otgan, jonini otgan, dar chiksam yonimda murtrab yotgan, bu mening onam, bu mening onam. Har bir istagimning chorasin topgan, menga tosh otgan, jonini otgan, dar chiksam yonimda murtrab yotgan, bu mening onam, bu mening onam. Qushdinsa tinmagan bedorim, bu shoq jonimga madorim, yalpizli lolali bahorim, bu mening onam, bu mening onam. Dard tegadi men yomon bo'lsam, keyin qanday yashab boshni eksam, men borman ki mehr kutmas boshqadan, bu mening onam, bu mening onam. Qushdinsa tinmagan bedorim, bu shoh jonim madorim, yalpizli lolali bahorim, bu mening onam, bu mening onam. Bugun onamni tug'ilgan kuni.
onajanım ne tuhulgen kine mene dünyaya keltirgen aziz mehribanım ne tuhulgen kine Şunday yaxşı gəldi. İndi xidmətlərdə razımızlar. Razımızlar. Əmir də axtarmın bəri düşüşdü tərəf. Tak bunda Əziz abunəçilər, görgənlərimizə mənə təbriklər xamısın, şu günkü kastı yəkunu getdi. Əgər sizlərdə xəm təbriklər xələr üçün toy, tamaşa, vaxt xoşluqla bulduğumuzda, pəs səvrə xəmələ müracaq qalırsa, biz ləbbəcək xizmət oturamız. Əgər sizlərdə bu təbriklər xəmiz yoxqan bolsa, görgəndə görüşkün çək. Kettik, sağ olun.